وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. sizlarga yetgan har bir musibat ey mu'minlar bu sizlarni qo'llaringiz qilgan narsa sabablidir, ya'ni gunohlaringiz sabablidir va yana ko'pini kechirib yuboradi Alloh. Mana shu oyatning tafsirida Ibn Kasir rahmatullohi alayhi aytadilar: "Va qawluhu azza va jalla va ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum ay mahma asabakum ayyuhan nas min al-masaib ay odamlar, sizlarga har qachon musibatlar yetsa فإنما هي من سيئات تقدمت لكم bu sizlarni oldin qilib qo'ygan gunohlaringiz sababli. Ibn Kasir rahmatullohi alayhi aytadi: "Ey odamlar, sizlar qanaqangiz sizlarga musibat yetayotgan bo'lsa, o'ylamanglar bu bekardan bekar bo'lyapti deb. Ocharchilik bo'lsin, yoki bo'lmasam qarzga botishlik bo'lsin, kasal bo'lishlik bo'lsin, biron bir yaqinidan ayrilishligi bo'lsin. Har qanaqangi musibat, sizlar buni o'ylamanglar bekardan bekar bo'lyapti deb. فإنما هي عن سيئات تقدمت لكم sizlar oldin qilib qo'ygan, sizlar unutib yuborgan gunohlaringiz bor. Oldin qilib qo'ygan sizlar ularni ana o'sha musibatlarni keltirgan ishlarni qilib qo'ygansizlar. Va yafu an kafir va yana Alloh ko'pini kechirib yuboryapti. Hamma gunohingizga azobni yubormayapti. Alloh taolo boshqa oyatda aytgandek, Fotir surasida va la yu'akhizullohu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Agar Alloh odamlarni har bir qilgan gunohlari bilan ushlaganda, uni ya'ni yerni ustida biron bir emaklagan jonzotni qoldirmagan bo'lar edi. Hammasining jazosini berib yuborgan bo'lar.